qirq savolga qaraymiz x n iyoni tarkibidagi oxirgi elektron uchun kvant sonlar n uch l bir ml nol ms plyus bir taqsim ikki qiymatga ega x element davriy jadvalda uchinchi davr 7 a guruhchada joylashgan bo'lsa n nni qiymatini toping demak mana uchinchi davr 7 a guruppachasi davriy sistemaga qaraydigan bo'lsak uchinchi davr Manu, daver, mana uchinchi davr yettinchi a guruh mana demak xlor elementi ekan demak uchinchi davr yettinchi a guruhda joylashgan element bo'lsa X element bu xlor elementi ekan demak biz elementni bilib oldik bizdan xlor n ya'ni nechtadir elektron olgan yoki bergan holatda joylashgan mana bu kvant sonlar ya'ni oxirgi elektron uchun xlor o'zi normal holatda 3s2 3p5 bo'ladi lekin nechta işte elektron olgan berganiga qarab e hisob kitob qila olamiz birinchi bu oxirgi elektroni ya'ni nechtadir işte elektron olgandan yoki keyin bergandan keyin nechtadir işte elektroni bo'lib qolgan mana shu oxirgi elektroni ya'ni olgan yoki bergandan keyingi oxirgi elektroni uchun kvant sonlar mana bunaqa bu orqali oxirgi elektronni aniqlab olamiz birinchi n uch degani bosh kvant soni uch degani l bir degani orbital kvant soni l bir bo'lsa demak bu pog'onachada joylashgan ml 0 degani elektron o'rtada joylashgan ya'ni mana bunda joylashgan tepaga qarab turibdi ya'ni mana bunaqa holatda bo'lgan 3 p 2 bo'lgan demak xlorda o'zi odatiy holatda 3 p 5 bo'lib tugaydi lekin ikkita elektron mana bu yoni tarkibida normal holatdagi atomda 5 ta elektron bor ionida 2 ta elektron bor bu degani ikkita elektron bo'lib qolish uchun uchta elektronni berib yuborgan uchta elektron berib yuborsa ikkita elektron bo'lib qoladi demak xlorni ya'ni nni qiymatini topadigan bo'lsak xlor minus uchemas plus uch bo'ladi chunki elektron bersa plyus bo'ladi demak plus uchni belgilaymiz n plus uchga teng to'g'ri javob d javob bo'ladi tushuntira oldima yani mana bu kvant sonlar ionga taalluqli ion ikkita elektron uchta elektron berib ikkita elektroni qolganligini bilib oldik mana uchta elektron bergan bo'lsa bu plus uch bo'ladi shuning uchun to'g'ri javob d deb belgiladik